Mamlakatimiz prezidenti elektron tijorat ma'murchiligini takomillashtirish va uni yanada rivojlantirish uchun qulay sharoitlar yaratish to'g'risidagi qarorni imzoladi. Hujjat bilan yurtimizdagi elektron tijorat platformalarini qo'llab-quvvatlashga qaratilgan qator chora-tadbirlar belgilanmoqda. Hozirgi sharhimiz shu haqda. Internetdagi turli platformalar orqali mahsulot xarid qilish yoki xizmatlardan foydalanish bu hayotimizning ajralmas qismiga aylanib ulgurdi. Chunki bu juda tez va oson amalga oshadi va vaqtimizni tejaydi. Shu bois elektron tijorat dunyo miqyosida jumladan O'zbekistonda ham jadal rivojlanayotgan istiqbolli sohalardan hisoblanadi. Davlatimiz rahbarining 2021-yil 20-avgust kuni tadbirkorlar bilan o'tkazgan ochiq muloqotida ham ushbu masalaga alohida e'tibor qaratilgan edi. Mamlakatimiz prezidentining elektron tijorat ma'murchiligini takomillashtirish va uni yanada rivojlantirish uchun qulay sharoitlar yaratish to'g'risidagi qarori mazkur muloqotda ayni yo'nalishda belgilangan vazifalar ijrosini ta'minlash, mamlakatimizda elektron tijorat platformalarini qo'llab-quvvatlashni nazarda tutadi. Qarorda xorijiy tajribani hisobga olgan holda tadbirkorlar tomonidan yaratilgan elektron tijorat platformalari, raqamli xizmatlar va veb-saytlarni ilgari surish bo'yicha muammolarni hal qilish uchun Investitsiyalar va tashqi savdo vazirligi qoshida qayta tashkil etiladigan raqamli transformatsiya markazi negizida ochiq raqamli ekotizim yaratish ko'zda tutilgan. Jahon tajribasi shuni ko'rsatadiki, raqamli iqtisodiyotni rivojlantirish uchun asosiy mezon bo'lib raqamli ekotizim yaratish bo'lib qolmoqda. Buning asosiy afzalligi shundaki, hozirgi kunda har bitta shu iste'molchi har bir o'ziga kerakli bo'lgan tovar yoki xizmatdan foydalanish uchun alohida platformalarga kirib, har bittasidan shaxsiy kabinet, shaxsiy hisob varaqa ochishga majbur edi. Bu esa iste'molchilarimizga qiyinchilik tug'dirardi. Mazkur shu qaror chiqishi bilan mazkur muammolar hammasi yechiladi. Xaridorlar bitta raqamli makon tarkibiga kirgandan keyin faqat bitta shaxsiy kabinet va bitta shaxsiy hisob varaqa ochishi bilan amalga oshirishlari mumkin bo'ladi. Elektron tijorat platformalarini ochiq raqamli ekotizimga integratsiya qilish bir zumda mijozlar bazasiga kirish imkonini beradi. Bu esa reklama xarajatlarini va saytning tashviqot vaqtini sezilarli darajada kamaytiradi. Ushbu tizim orqali yagona kabinet orqali sotish va sotib olish operatsiyalarini amalga oshirish mumkin bo'ladi. Soddaroq misol bilan tushuntiradigan bo'lsak, bugungi kunda O'zbekistonda faoliyat yuritayotgan elektron platformalar yagona tizimga biriktiriladi va undan foydalanuvchilar yagona kabinet orqali kirib, xohlagan platformadan o'zi xohlagan tovarlarni va xizmatlarni sotib olish imkoniyatiga ega bo'ladi. Sotuvchilarga ham, xaridorlarga ham qulaylik yaratadi, vaqtni tejaydi, ortiqcha xarajatlarni kamaytiradi va to'g'ridan-to'g'ri ular bilan aloqaga chiqishni ta'minlaydi va ular mana shu platforma orqali to'g'ridan-to'g'ri to'lovni amalga oshirish imkoniyatiga ega bo'ladilar. Bu platforma sayt ko'rinishida bo'ladi. Ochiq tijorat ekotizimini ishga tushirish 2022-yil 1-iyul deb belgilangan. Elektron tijorat platformalari operatorlari hamda tovarlar, xizmatlar elektron savdosi bilan shug'ullanuvchi soliq to'lovchilarni ochiq raqamli ekotizimga integratsiyalash majburiy hisoblanmaydi. Ochiq raqamli ekotizimda bitta shaxsiy hisob varaqdan hisob-kitoblar va to'lovlar hamda tomonlarning shartnoma majburiyatlarini kafolatli bajarish bo'yicha escrow tizimi joriy qilinadi. Escrow tizimi muayyan holatlar yuzaga kelgunga qadar yoki majburiyatlar bajarilgunga qadar mulk hujjatlar yoki mablag'lar hisobga olinadigan maxsus shartli hisob raqami hisoblanadi. Ushbu maxsus hisob raqami sotuvchi, xaridor va uchinchi shaxs escrow agenti o'rtasida tuziladigan uch tomonlama shartnomani bajarish uchun ishlatiladi. Bunda uchinchi shaxs tomonlarning majburiyatlarini bajarish uchun kafolat beradi. Hisob-kitoblarni birinchidan bu yengillashtiradi, soddalashtiradi. Ikkinchidan eng asosiysi kafolat, o'rtada kafolatchi bo'ladi. Bizning xabarimiz borki, haligacha mas'uliyatsiz ishtirokchilar bor. Bu nafaqat tadbirkorlarimiz orasida bo'lishi mumkin, vaholanki iste'molchilarimiz ham orasida. Sotuvchini o'zining tovarini yoki xizmatini yetkazmaslik riskini oldini olish yoki xaridor tomonidan pullarni to'liq o'tkazib bermaslik risklarini oldish uchun shuni kafolatlaydigan bitta bir mexanizm. Bundan tashqari ochiq raqamli ekotizimda markazlashtirilgan elektron logistika tizimi ishga tushiriladi. Logistika tizimining yaratilishi mustaqil logistika xizmatini yaratishga qodir bo'lmagan kichik elektron tijorat platformasi va do'konlardan ham tovarlarni yetkazish imkonini beradi.
Bu nafaqat O'zbekiston hududida, balkim O'zbekistondan tashqarida bo'lgan sotuvchilar va xaridorlar uchun ham xizmat qiladi. Masalan, eksportyorlarimiz o'z mahsulotlarini chet ellarga eksport qilganda transport xarajatlari borib kelish uchun qoplanadi. Bu tizim yo'lga qo'yilishi orqali ularning transportlari eksport tovarlarini olib borsa, qaytayotganda import tovarlarini yuklab qaytish imkoniyatiga ega bo'ladi. Bu esa o'z navbatida transport xarajatlarini kamaytirishga olib keladi. Amaldagi qonunchilikka muvofiq tadbirkorlar elektron tijorat ishtirokchilarining milliy reyestriga kiritilgan bo'lsagina, ularning soliq stavkalarini 50% ga kamaytirish tarzida soliq imtiyozlari taqdim etish nazarda tutilgan. Qarorga ko'ra, 2024-yilning 1-yanvariga qadar tovarlar, xizmatlar elektron savdosini amalga oshiruvchi soliq to'lovchilar uchun ular elektron tijorat ishtirokchilarining milliy reyestriga kiritilishi yoki kiritilmasligidan qat'i nazar. Aylanmadan olinadigan soliq va foyda solig'i 50% ga kamaytiriladi. Shu bilan birga qarorda elektron tijorat platformasini ishga tushirish yuzasidan yo'l xaritasi tasdiqlanib, ochiq raqamli ekotizimni shakllantirish chora-tadbirlari, aniq muddatlari va mas'ul ijrochilar belgilandi. Bir so'z bilan aytganda, ushbu qarorda belgilangan vazifalarni amalga oshirish natijasida elektron tijorat ma'murchiligini raqamlashtirish va amalga oshirilgan operatsiyalarni hisobga olish hamda monitoring qilishning zamonaviy va ilg'or tizimi yaratiladi.